Shu bolami? A? Qani, kelingchi. O'zi ham уверен bo'lib kelibsizda, kiyinib. Aytaman, hozir aytmaganimda nima qilardingiz? Bitta qarsak chalib qo'yaylik mana shu yigitga. Kecha shunaqa bir video qo'ydingiz, to'g'rimi? Qani u mevachi do'stingiz? A, mevachi sizmi? A, shu aytadigan bola boshqa edi-ku. E, sizmisiz u ham? Ha, ikkalanglar ham mevachisizlar o'zi asli. Ha, bo'ldi, tushundim. Xo'p, qaysi qo'shig'im sizga yoqardi, qaysi qo'shig'im fanat edingiz? Avvalambor, assalomu alaykum. Aziz baliqchiliklar, aziz mehmonlar. Xush kelibsizlar. Hammalariga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. E, qoyil. 100% ashula aytaman, kelgan ekan deb bola bor, tayyorgarlik ko'rib. Man даже unchalik gaplar gapira olmadim, ha. Qarsak chalib qo'yaylik. Ismingizni nima dedingiz? Ha? Jamshidbek. Rahmatullayev emasmi familiyangiz? Teparoq chiqaylik, sizni hamma ko'rmayapti, Jamshidbek. Man aniq bilaman. Bu sezonda siz rosa to'ylarga yurasiz shu baliqchida. Mayli, endi shu bolani bir.